Assalomu alaykum do'stlar, tuzukmisizlar? Mana pechkalarimiz yangiliklari, yana kraskalanganlari. Kelaverasizlar, kimga qanaqa pechka kerak bo'lsa, gaz o'chmaydigan odamlarga mana ma'qul. Gaz kam bo'ladiganlarga mana ma'qul, ko'mir solgani oson va qozon qo'yib ovqat qilsanglar ham bo'ladi. Hali tagi to'purcha qozondan qo'yib biri 35liklari, biri 5liklari seri rangda, qora rangda. Kraskasi o'tga chidamli. Kelaverasizlar, ana bu tomonimiz 36-postdan kelish tomon, Oltinko'l postdan kelish tomon. Bu tomonimiz shahardan, O'maraydan kelish tomon. Mana Andijon pechkalarimiz naqshinkor, chiroyli dizaynda. Qishni kunida uylar ichida bahorda havosi bo'ladi. Mana kraskamiz 700 gradusga chidaydi. O! Ha. Ha, naqshinkor, chiroyli dizaynda, sifatlariga garantiya bor. 10 yilga javob beramiz pechkamizga. Ana bu kraskalarimizga 1 yilga garantiyasi bor. Kuymasligi uchun, o'tga kuymasligiga 1 yilga garantiya bor bu kraskamizga. Pechkamiz o'ziga kelsak, metallariga 10 yilga garantiyamiz bor. Naqshinkor, chiroylik. Yani ovqat qilsanglar ham bo'ladi bu joylarida. Hayati posonda. Eskali yog'och ishlarida o'ymakorliklari bo'ladi, shunga o'xshatib o'ymakorlik qilib qilingan pechkalarimiz. O'ta chiroyli dizaynda. Qish kunida uylar ichida bahorda kafti bo'ladi. Har xil dizayndan bor. Kimga qanaqasi kerak bo'lsa, tepadagi telefon raqamlariga murojaat qilaverasizlar. Ha, bu joylari mo'rini tozalaydigan joylari, ichi mana bu teshik turibdi, mana shu yerdan temir tiqib ichlarini tozalaysizlar. Pastdagisidan ko'rsatay. Mana bu joydan tozalab, mana to'lib ketadi. Bu joyda ochib, bunday qilsanglar ochiladi mana bunday. Ochib narsa bilan tozalab turib, keyin bu tomonini ochsanglar, mayitini, betini ham tozalasanglar, bu pastga tushadi o'zi kul. Anaqa qora kuya. Keyin sekin olib nima qilaverasizlar, mayda g'aladonni chiqarib. Juda qulay, tozalashga ham, bo'lakka ham o'ta chiroyli, anaqa удобный ishlardan biri. Murojaat qilaverasizlar shu telefon raqamlariga.